Omading kelishi uchun birinchi o'rinda yaxshilab cho'milishing kerak. 100 dollarmi? Singlim, singlim, pulingiz tushib qolibdi. Voy, rahmat, biz sizni sinagandik. Biz Quchoq TVdan keluvdik. Odamgarchilik loyihasidan o'tganingiz uchun tabriklaymiz. Sizga mashina hadya qilamiz. Bir pochkami? Demak, kattaroq narsa sovg'a qilishadi. Aka, pulingiz tushib qolibdi. Rahmat. Chala cho'milgansan-da, iloji bo'lsa yaxshi artini, sochiqlarda artini chiroyli cho'milish kerak. Qayerga keldik? E, polpis. E, bolajonim, bolajonim, rahmat kattakon sizga. Hayvon, hayvon, qayerda yuruvding? Omadli inson ekansiz, bolamni topib berdingiz. Bu hayvon onlayn qimor o'ynab, bizni qarzga tiqib yo'q bo'lib ketyapti-da, ko'zing o'laymi o'lgur, ko'zing o'laymi o'lgur. Ammo omadlisan-da, omadli joylarni bilasan. E, zo'rini aytaymi? Omad shouga ham chaqirishdi. Shunaqangi omadi keladigan bola, lekin bunda omadi kelmaydi. Boqasali. Bu gap yo'q. Ham bilan to'rga admin qilaman. Ana endi so'rang, qancha pul kerak? Meni kambag'al deb qiz bermaganlar. Hey! Uy, buncha omadlisan. E, shuncha damazni qayerga qo'yaman men? Alo. Ha, aka, vahima qilmang, kreditimni to'layman deyapman-u. Qanaqa qutulsam bo'ladi bu kreditdan, e? E, bugunoq qutulaman. Kelib qolinglar, mana damaslar donasi 100 mingdan bo'lib ketdi. Mana endi so'rang, qancha pul kerak?